Meni orzuyimdagi mashina. Buni motori o'ta harom. Buni motori o'ta harom bo'ladi bilsang. Baqirmagi, boshima bor yo'qol. Ha, shunaqa qilaman. Ha, battar bu. Ford Mustang 1900. Tavsha mavraman. Tavsha. Ana. Ana. Oy, mani uryapsan. Ana. Voy, ur. Hamroh. Uraymi? Voy. Voy. Voy bosh. Men bir aldandim, qaytib aldanmayman. Bu O'tgan xayol safar ham shunaqa deding. Voy dod, mashinalarimni ko'rsating. O'tgan safar ham. Ibi bibika. Mana buni shirinligini ko'ringlar. Bitta qoshini maqtanib qo'ysa amakilariga. Bitta maqtanib qo'y. Qara. Qoshini qoqib qo'ychi bitta. Men sen begona qizga qoshini qoqasan. Qoq, qoq. Voy bila. Hozir qoshini qoqqan, ertaga o'zini qoqadi. To'ppa to'g'ri. Sen jinnimisan? Hozir qoshini qoqdimi, ertaga ustini qoqadi. To'ppa. Sen ne bilasan? Ne bilasan? Voy jinnilar. Короче, Ford Hozir qoshini qoqqan. Nima qiladi? E, hozir svet yonadi. Qara, yig'izib ham ko'raman. Mana. Mana buni amortizator zo'r ekan. Ana Bunda o'zlari bilmasin. turib. Qarab turinglar mana. Qoch. Ko'rinmaydi pastda. Iy, mana kim berdi? Mana mana ular. Bu. Mana Я bunaqa подарю с фантом, фонтанчик с Черным черным дельфином. Жизни запомни, брат. Жизнь ворам. To'xta, sochim ham tunchi. Muzika aytyapti. Jinnimi aytyapman. Jinnimisan? Mana. Eshitasizlar? Eshit. Nima dedi? Sizlar uchun bioaktivsizlar, ne charchamayapsizlar, tavba qilaman. Urasanlar. Nima qilmaymiz? Ko'rdingmi? Hozir masxara qilyapti gapirishingdan. Ertaga nima bo'ladi? Ha? Voy.